Дастурумыз давам етады. Қолда терілген хар бір килограмм пақта хомашиясу үшін бірінші терімді 1000 сомдан, икінші терімді 1400 сомдан кем болмаген мұқдарда мехнат хақы толаныш белгіленді. Яғни, енді пақта хомашиясу үшін толу масалалар хүкуматның бұ барадаге қарарыды өз аксіні топты. Яна бір мұхым жихат, пақты тұқымачылик кластерлары ва кооперацияларыға мұстақыл нарх белгілеш құқы берілді. Фақат бұ нарх бірінші терімді 1000 сомдан, икінші терімді 1400 сомдан кем болмаслығы зарур. Тавсиеге көрі мехнат ва қызмат хақы хар 5 күнді зарурат болгенді хар күні толайш мақсаткен муафық. Жиззах, Сырдарьо ва Тошкент вилоятларының барча туманлары. Qoraqalpog'iston Respublikasining Qonliko'l, Qoraozak, Kegeyli, Qo'ng'irot, Taxtako'pir, Xo'jayli, Shamanay, Chimboy va Nukus tumanlari. Qashqadaryo viloyatining Koson, Muborak, Mirishkor, Nishon, Kasbi, Qarshi tumanlari. Surxondaryo viloyatining Qiziriq, Bandixon, Muzrobot va Sherobod tumanlarida qo'lda terilgan har bir kilogramm paxta xomashyosi uchun qo'shimcha 200 so'mdan ustama haq to'lanadi. Shuningdek, joriy yilda ham Toshkent, Sirdaryo, Qashqadaryo va Jizzax viloyatlarida paxta terish ishlariga jalb qilingan terim mashinalariga sarflangan xarajatlarning 30% ko'p qoplab berildi. Paxta terimiga har bir terimchi shartnoma asosida jalb qilinadi. Shu maqsadda joylarda doimiy ish bilan band bo'lmagandan aholi vakillari bilan shartnoma imzolash jarayonlari boshlandi. Hududlarda muxbirlarimiz xabar beradi. Oltariqda paxta qo'lda teriladi. Bu birinchi navbatda yer maydonlarining kichik hajmlarda ekani bilan bog'liq. Shunday kezda terimda ishtirok etish ixtiyoridagi mavsumiy ishchilarni adolatli ishga yollash juda muhim masala. Hamza Expo Art Textil klaster xo'jaligi tomonidan endilikda har bir yollanma ishchi bilan mehnat shartnomasi tuzib chiqilmoqda. Avvalom bor shartnoma. Shartnoma tuzilgandan keyin biz ularni paxta terimiga jalb qilyapmiz. Avvalom bor o'zimiz imkoniyatimiz yaxshi. Терим пулуни вақтида беришга берилияпти. Дам олиш хоналари, ётоқхоналаримиз, кутубхоналаримиз ҳама йўғимиз мавжуд, шуларда ҳаммасини яратиб шароит яратиб беряпти. Бу шартнома ҳуқуқларида ҳам бор бу нарса. Muhimi, xo'jalik huquqshunosi paxta terimida qatnashmoqchi bo'lgan har bir yollanma ishchiga uning huquq va majburiyatlarini tushuntirmoqda. Xo'jalik vakillari esa yollanma ishchilarini terim davri davomida yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishtirmoqdalar. Masalan, Oltariqdagi klaster tomonidan dam olish xonalari, kutubxona, tibbiyot xonasi, yuvinish joylari, hammom mavsum oldidan taxt qilib qo'yildi. Hattoki sport maydonchalarigacha mavjud. E'tiborli jihat, klaster xo'jaligi paxta terimida qatnashayotgan yollanma ishchilarga terilgan har bir kilogramm uchun mehnat maoshi to'lash barobarida chevar terimchilarni alohida mukofotlar bilan rag'batlantirmoqda. Andijon shahrida tashkil etilgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasining asosiy ish beruvchilari, fermer xo'jaliklari rahbarlari, klaster va ishlab chiqaruvchi korxonalar mas'ullari bo'ldi. Unga shahar va tumanlardagi ishsiz xotin-qizlar, aholi vakillari taklif etildilar. Bu yerda ishsizlarimiz ancha ko'p. Endi pandemiya sabab hozir malaka toifa talab qilmaydigan fuqarolarimiz ko'pchilik tashkil qilyapti. Malaka toifa talab qilmaydiganga hozir eng bizni dolzarb biz oldimizda hokimiyatimiz oldida turgan eng dolzarb masala ishsiz fuqarolarni paxta yig'im terimiga ixtiyoriy bularni tashkilot qilish. Bu qanday degani? Hozir shu tartib bo'yicha barcha ishsizlarimiz o'zini hududidagi mahallaga o'zini ishsizligini bildiryapti. U bildirgandan keyin qaysi hududga yaqin bo'lsa shu atriyatga biriktiryapmiz. Juda ko'p mahallalarda ayollar bilmaydi, qayerga murojaat qilaylik, paxta terish uchun kimga boraylik. Mana shuning uchun biz hozir aytamiz, mahallaga murojaat qilish kerak. Mahallada ularni ro'yxati tuziladi, fermerlar bilan shartnoma tuzilib, ularga har qanaqa sharoitlar yaratilib beriladi. Bundan tashqari, hozir paxta terimida qatnashganlarga ish staj ketadigan bo'ldi. Mana o'zim qishloq qiziman, dalada ishlaganman, dalaning ishlarini juda ham yaxshi bilaman. Hamisha shu sevgan kasbimiz asli bu paxta pulimizni beradi. Juda ham yaxshi buni nimalari. Endi mavsum bo'yicha shu qishli daromadimni o'zim yig'im terimda o'zim qilib olaman. Aholi vakillari bilan bo'lib o'tgan muloqotlarda ham fermer xo'jaligi bilan shartnomalar imzolanishi, yollanma tarzda ish berishi, bu esa terim jarayonida fuqarolarning xavfsizligi, sog'ligini asrashda muhim o'rin tutishi aytib o'tildi.